bismillah vassalotu vassallam ala va aa asosan insonni shu ma'ruza aytilinganda ma'ruza eshitilinganda esnab uyqusi kelib qolishliklarini sababi shu maruzani yoqtirmaganligidan bo'ladi yoqki yoqtirmasa ham uncha ahamiyatli deb bilmaganligidan bo'ladi aslida unsa inson fitratan va tajribadan o'zi ma'lumki inson o'ziga uh, ahamiyati bor bo'lgan narsani hech qachon yuyqsirab eshitmaydi muhim bo'lgan narsani aytilingan paytda inson sergak tortib turib o'ziga shuni manfaatli menga deb aytilinsa hech uxlamaydi o'sha qarab eshitib işte o'tiradi ma'ruza tugagandan keyin bitta g'iybat boshlansa hammani dumoqchoq bo'lib kulib yoki bir askavozlik qilinib turib birov kuldirib tursa ha kulib o'tiradi hech kim esnab qarab o'tirmaydi hamma o'shuni gapiga quloq solib o'tiradi lekin haq kalimasi gapirilgan paytda ba'zi bir kishilarga bu narsalar yoqmaydi e bu narsani asli sababi o'zi qalbida inson qalbidagi haqqa bo'lgan intilish qanchalik darajada bo'lishligiga qarab bo'ladi bu ham ba'zan o'sha haqni yomon ko'rgan odamga bu umuman gapirayotgan odamni ovozini o'chirishlikni xohlaydi eshitishlikni xohlamaydi bu o'sha inson qalbida olloh asrasin haqqa bo'lgan nafrat bo'lgandan keyin kelib chiqadi ba'zan haqni e'tibori kam bo'ladi yomon ko'rmaydiyu odam uh, bunda haligi betaraf bo'ladi uni ham buni ham farqi yo'q bu odam ba'zi odamlarga aksar odamlar hozir shunday ya'ni haqni yomon ko'rmaydi lekin yaxshi ham ko'rmaydi <laughs> ishi yo'q <laughs> mana bunday odamni uyqusi keladi keyin esnaydi dars bo'lsa o'shag uchun ham inson o'ziga tiriltiradigan hayot beradigan gap bo'lsa alloh taolo unga quloq solinglar <laughs> eshitinglar degan istajibul va rasul ia daakumli olloh va rasuliga iymon keltirganlar olloh va rasuliga javob beringlar agarda sizlarni tiriltirayotgan narsaga chaqirsa bu da'vat dars insonni tiriltirayotgan narsa bu insonga hayot berayotgan narsa bu mana shu narsa kelgan paytda insonga hayotiga sabab bo'layotgan narsa kelsa kim uyqusirab o'tiradi yoki boshqalarga xalaqit berib o'tiradi o'sha qalbidan o'shani yo yomon ko'rgan bo'ladi yoki bo'lmasa uni ahamiyatini bilmagan odam bo'ladi bu hech qachon bir da'vat bo'lganda olloh tarafidan bir sakinat bo'lib xotirjamlik bo'lib keyin uyqusi kelib qoladi degan gap geb, xato gap bu inson qachon xotirjamlik bo'ladi xotirjam bo'lganda uyqusirab o'tirmaydi xotirjam bu uni yaxshigina eshitib o'tiradi degani bu agar xotirjam bo'lsa ham boshqa narsalardan xotirjam bo'ladi qo'rquv ketadi qalbidan boshqa bir tashvishlari chiqib ketadida xotirjam darsni eshitib o'tiradi degan bu uxlab qoladi degani emas bu ya'ni da'vat bo'lsa bo'lsax ba'zi odamlar bor shunaqangi haligi aytmoqchi ichida shaytoni bor deganday shu da'vat boshlangandan hurullab uxlashni boshlaydi da'vat tugagandan lip bitib uyg'onadi birdan yana da'vatni boshlasa liq uxlab qoladi yana yana tugasa uyg'onadi yana xuddiki bir unga da'vat qilsa xuddi beshik terayotganday bo'ladi buni qulog'iga o'sha narsa o'sha eshitishlikni xohlamaydi u odam ba'zi odamlar umuman xohlamaydida o'sha xohlamaganligi uchun o'sha uyqusi keladi yomon ko'radi turib ketgisi kelaveradi qachon o'sha tugar ekan deb turib o'sha tugashligini qarab soatga qaraydi boshqa bo'ladi bu nima uchun o'sha insonda mana shu narsani ahamiyati yo'qligi uchun biz o'sha qalbimizdagi ma'rifat rizqini ahamiyatini bilmaymiz ko'pchiligimiz badanimizga foyda bo'layotgan narsa uchun uxlamay yuguramiz qalbimizni isloh qilayotgan qalbni tiriltirayotgan narsa uchun bu hech ahamiyati yo'q o'sha uchun ham unga da'vat qilayotgan boshqa odamlarni umuman ahamiyati yo'q mana shu ahamiyatni masalan bir dunyoviy bo'lsa ham bir misol keltiray men mana yaponiyani bir qarangda yaponiyani holatini yaponiyani mana qirq beshinchi yilda qanday ularni ustiga bomba tashlab bilamiz ummat o'sha yapon millatini qanchalik xorlab tashlagan dunyo tomonidan lekin o'sha odamlar yigirma o'ttiz yildan keyin o'shani bolalari borib bomba tashlagan o'sha amerikani yoki boshqa joylarda borib o'qib o'shalarni ilmini o'zini vataniga olib keldi yapon molini chiqardi yapon motorini yaponlarni o'zi texnikasini chiqardi mana shu bilan ular ularni birinchi qo'ygan narsasi muallimlarni juda qattiq hurmat qilgan ulardagi muallimlar vazirlardan ko'ra yaxshi hurmatda turadi vazirlardan yaxshi yashaydi yaxshi oylik oladi muallim juda hurmatli odam ular uchun ta'limga juda qattiq e'tibor berilgan ana o'sha uchun bu yapon millatini hozir yaponiya desa o, -O deymiz hammamiz yaponni narsasi desa hammaga yaxshi ko'rinadi xayolimizga lekin kim ular yaponlar masalan nimaga bizni xalqimiz o'shalardek bo'la olmaydi ular o'sha narsani o'sha ilm ma'rifatni dunyosi uchun bo'lsa ham o'shani qadrini bilgan این که بود دنیا سه چون ابز آخرت ما سه چون و دنیا ما سه چون اگر با شریعت قدر بس به حالت تبدیل بیرون ماست یک الله سبحانه وتعالى تعالی ولو انهم فعلوا ما يعظون به لكان خير لهم واشد تثبيتا واذا لاتيناهم من لدن اجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما اگر ularga vaz نَرْسَانِ narsani agar qabul qilganlarida edi va o'shani bajarganlarida edi ular uchun yaxshi bo'lar edi lakana xoyrullahu buni kim aytyapti robbimiz aytyapti buni yaxshi bo'lardi hayotimizda ham oxiratimiz uchun ham shu yaxshi bo'lardi ular uchun biz katta bir ajrlar berardik ularni to'g'ri yo'lga hidoyatlab qo'yardik qarang alloh taoloni va'zini alloh taoloni nasihatini qabul qilishligimiz bizni shuncha katta bir yaxshiliklarga olib keladi muammo butkul muammo mana shu shariatga quloq solmasligimizdan bo'ladi aksar odamlar agar hamma odamlar demaymiz albatta yaxshi odamlar ko'p alhamdulillah ko'p odamlar shariatni ahamiyatini bilmaydi o'sha uchun ham farzandlarini eng bo'lmaydiganini shariy o'qishga qo'yishi mumkin qo'ysa ham ha bu deydi shu mullachilik qilib kun ko'rib yurmasa odamlarni eshigidan sadaqa yeb yurmasa boshqa yerdan bir kun ko'ra olmaydi deb shariatni mana shunday deb tushunadi odamlar shariat deganda kim bo'lasan oxiri ha o'qiding masalan qur'on o'qiding hadis o'qing kim bo'lasan bunday xayolni no oldiga keladi ko'chada odamlardan tilanchilik qilib yurgan aynan o'sha tilanchilarni ham shar'iy libosda chiqargan din dushmanlari o'sha gadoylar haligi mo'ltanilar o'zimizda hassa ushlagan maqsi kalish kiygan boshida salla yaktak kiygan qo'lida tasvu ushlagan otasi o'lmagan kim bor onasi o'lmagan kim bor deb o'sha ko'chada de gadoychilik qilib yurganlar shar'iy libosda chiqqan nega o'shani ko'rgan odam ertaga meni bolam ilmli bo'lsa o'shanga o'xshagan bola birdan xayoliga o'sha bitta j mo'ltoni keladi yoki o'sha e, ilmliman deb davo qilgan odamlar ham bunda o'zlari bilmagan holatda nafsi havosiga berilib shariatni juda ham oyoq osti qilib qo'yishdi xor qildi shariatni xuddi shariat degani bir sadaqaga haligi shariy odam degani bir parazit odamdek odamlarni bir hissasi odamlarni molidan kun ko'radigan odamdek bu ko'rinib qoldi odamlarga aslida shariat kun ko'rish uchun o'rganilinmaydi bu shariat bu ibodat bu olloh subhana va taoloni bizga bergan dini bu buni biz muallim bo'lamizmi boshqa bir injener bo'lamizmi muhandis bo'lamizmi qayerda ishlaymiz farqi yo'q hamma o'sha ishlaydigan joyda shariat shariy amal qilish kerak namoz o'qish kerak ro'za tutish kerak robbisini buyrug'ini bajarish kerak hamma odam mana shu narsani biz ahamiyatini bilmaganligimiz uchun ko'p joylarda mana shunday e, ma'ruzalarda ham da'vatlarda ham qadri bo'lmaydi va da'vat qiluvchini ham qadri bo'lmaydi eshitmaydi ham mana shu narsaga men bir achingan joyim ko'p kuzataman mana shu ulamolarni juda ham biz olim deb bilgan odamlarimiz masalan hozirgi dunyoda bir sanoqli va o'tib ketdi yaqinda ko'plari alloh rahmat qilsin shu kishilarni darslari da'vatlari mana youtubelarda bor darsiga qarang nechta odam eshitgan ba'zi bir odamlarniki to'rt yuz o'ttiz yettita odam eshitgan u da'vat to'qsoninchi yil qilingan da'vat hozirgacha yigirma yetti yil bo'lgan bo'lsa unga youtubega qo'yilganiga ham bir o'zi o'n yildan oshib ketgan o'n besh yildan oshib ketgan o'n besh yilda badaliga to'rt yuz o'ttiz yetti marta ko'rilingan kim u arab da'vatchisi bo'lib ham arablar to'rt yuz million arab bor undan tashqari qancha arab tilida e, tolib ilmlar bor eshitadigan shularni ichida to'rt yuz o'ttiz marta eshitgan masalan bu nisbat nima degani yo'q deganda bu o'sha de de, ilmga odamlarni qanchalik darajada ilmdan uzoqlashib ketganligi shu sababdan biz hozir mana shu holatdamiz shuing uchun ham biz ogohlanishimiz kerak buni ahamiyatini bilish kerak agar vallohi buni ahamiyatini bilganimizda bu ilmni ahamiyatini bilganimizda boshqacha bo'lardi biz uchun buni ahamiyati yo'q bir molik ib yahomur rohimaulloh bu kishi moz jabalni shogirdlari mooz o'lish paytlarida oldida yig'lagan ekan u kishi mooz roziyallohu anhu bu kishiga yordam berib yuradigan odam shunda nega yig'layapsan deganda mooz so'raganda aytgan ekanki men sizdan ollohiy e, yaxshiligingizdan ajralib qolganligi uchun yig'laganim yo'q iymon bilan ilmdan ajralyapmiz sizni o'limingiz bilan shunga yig'layapman degan shunda u kishi mooz aytgan ekan bir qoidani aytganda tillo bilan yoziladigan qoida aytganlarki ilm bilan iymon joyida turibdi degan meni o'lishim bilan yo'qolmaydi u degan istagan odam topadi buni degan istagan odam ilm bilan iymonni topadi degan lekin buni qadrini biladigan odamlar bo'lishligimiz kerak alloh taolo hammamizni dinida o'zi tushunadigan odamlardan qilsin allohu alam